23 trek. Ichkari kirib o'tirishgach, xayrli duodan so'ng Abdurahmon tabib o'rnidan turib, qo'l qovushtirganicha xush kelibsizlar dedi. Unga javoban avval Muhiddin ota, so'ng boshqalari ham turib, xushvaqt bo'ling dedilar. Birodar, siz meni ancha xijolatga qo'ydingiz, dedi Abdurahmon tabib. Barcha o'tirib joylashib olgach. Eshigim ochiq bo'la turib, ko'chada kutganingiz kamina uchun isnot. Taqsir. Dovrug'i 7 iqlimga ketgan sizdek mo'tabar zotni ozgina kutsak kutibmiz-da, dedi Muhiddin ota xilimlik bilan. Hay hay birodarim, bunday gaplarni sira aytmang. Bandaning maqtovlardan yiroq ekanini avval kelganingizda ham sezmabmidingiz? Sezish nima ekan, ko'rib bilganman. Sizni o'ylasam, hukamolardan meros bir rivoyat yodimga tushaveradi. Buni siz bilarsiz. O'rni kelib qolsa, bu inilarimizga ibrat sifatida aytayin. Abdurahmon tabibning nabirasi dasturxon katta patnisda meva-cheva ko'tarib kirgani uchun biroz sukut saqlandi. Dasturxon yozilib, patnis joyiga qo'yilgach, Muhiddin ota gap boshladi. Amal qilguvchi amalida qo'y boquvchidan o'rnak olishi lozim ekan. Axir qo'y boquvchi agar namoz o'qisa, qo'ylardan namozga maqtov olishni o'ylamaydi-ku. Xuddi shunga o'xshab, amal qiluvchi insonlar unga qarashlarini ko'ngilga keltirmasliklari lozim. Insonlar oldida va yolg'iz qolganida ham Alloh taolo uchun bir xil tarzda amal qiladi. Insonlarning maqtovini talab etmaydi. Taqsirimda men shunday fazilat ko'rib o'rgandim. Shoyat kim yaratgan Tangrim mu'minlar qatorida bizlarni ham jannat ahlidan qilsa. Alloh adin jannatini yaratib, gapir deb amr qilganida jannat tiliga kirib 3 marta mu'minlar najot topadi deb, so'ng esa men baxilga, munofiqqa, riyokorga haromman degan ekan. Odam farzandi shunga ko'ra yashasa, inshaalloh najot topar. Men yaratgandan ixlosimga quvvat so'rayman. Ixlos nima deb savol berilganda, donishmand, odamlar seni maqtashlarini sevmasligingdir deb javob bergan ekan. Kun o'tgan sayin Allohning rahmatiga borish onlarini ko'proq o'ylarkansan kishi. Sahobalar Rasulullohdan biz hammamiz o'limni nega yomon ko'ramiz deb so'rashganida Nabi alayhissalom debdilarki, bu yomon ko'rishlik emasdir. Agar mu'min kishi o'lim to'shagida yotgan bo'lsa, Alloh taolo uning huzuriga yaxshilardan bo'lib qaytishligi haqida o'sha bandaga xushxabar keladi va unga Alloh diydoridan yaxshiroq biror narsa bo'lmaydi. Va Alloh ham uni uchratmoqni yaxshi ko'radi. Agar fojir yoki kofir o'lim to'shagida yotgan bo'lsa, Alloh taolo uchun yomonlardan bo'lganligi, yomonlardan hisoblanganligi aytilib, qo'rqitib ogohlantirish keladi. Va u Alloh bilan bo'ladigan uchrashuvni yomon ko'radi. Alloh ham u bilan ko'rishmoqlikni xohlamaydi. Muhiddin ota shunday deb biroz tin oldida, keyin umidli ohangda fikriga yakun yasadi. Alloh shunaqalardan qilmasin bizlarni. Nabira kirib choynak piyolani bobosining yoniga qo'ydi. Abdurahmon tabib choyni qaytarish uchun qo'liga piyola olganida Asadbek choyni sen quy degan ma'noda o'g'liga ishora qildi. Abdurahmon tabib menga bera qoling degan yigitning rayini qaytarmadi. Choy quyilib bir xoplamdan ichilgach, Asadbek muddaoga o'tay deganida tabib o'ziga xos bosiq ohangda so'z boshlab, Muhiddin otaning fikrini davom ettirdi. Meni bir narsa ajablantiradi. Begunoh ham, gunohkor ham Xudoga, uning jannati mavjudligiga ishonuvchi ham, ishonmaydigan ham o'limidan so'ng jannatdan joy tegishini istaydi. Ba'zan odamlarga jannatga yetishish juda qiyinga o'xshaydi. Meningcha, buning mashaqqati yo'q. Odam bolasi nafsini tiysa, boshqalarga yomonlik qilmay yaxshilikni kasb etsa kifoya. Uning bu dunyosi ham jannat kabi rohatli bo'ladi. Zulmni o'ziga harom qila olmasa, Abdurahmon tabib shunday deb Asadbek bilan Jamshidga o'g'rincha qarab oldi. Uning jahannami shu dunyoda yo'q boshlanadi. Men dadam rahmatlidan eshitgandim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan muhaddislar shunday rivoyat qilishgan ekan. Qiyomat kuni bir toifa odamlarga jannatga borishlik buyuriladi. Ular jannatga yaqinlashib, hidini hidlab, jannatdagi qasrlarni va Alloh taolo jannat ahliga tayyorlab qo'ygan narsalarni ko'rganlaridan so'ng, ularni olib ketinglar. Ularga jannatda nasiba yo'qdir deb nido qilinadi. Ular shunday hasrat nadomat bilan qaytadilarki, ulardan oldin ham keyin ham hech kim bunchalik hasrat nadomat qilmagandir. Ular aytadilar: Ya Alloh, do'stlaringa tayyorlab qo'ygan ne'matlaringni ko'rsatmay turib, bizlarni do'zaxga kirgizganingda bunchalik hasrat nadomat qilmasdik. Shunda Alloh taolo
Men bunday qilmoqlikni xohladim. Chunki sizlar katta-katta gunohlar bilan insonlardan yashirincha menga qarshi chiqdingiz. Insonlar ko'zida esa pokiza, viqorli ko'rinar edingiz. Qalblaringizda yo'q narsani riyo qilar edingiz. Odamlardan qo'rqar edingiz. Mendan qo'rqmas edingiz. Insonlarni ulug'lar edingiz. Meni ulug'lamasdingiz. Insonlar uchun ba'zi narsalardan qaytar edingiz. Men uchun qaytmas edingiz. Endi bugun savobimni ayirganim barobarida qattiq azobga mahkum etgayman, deydi. Nabira kosalarda qaynoq sho'rva ko'tarib kirgach, bir-birini sog'ingan ikki qariyaning amri ma'rufi poyoniga yetdi. Asadbek ularning gaplariga quloq tutib, menga tekkizib aytishyapti deb o'yladi. Holbuki ularning bunday niyatlari yo'q. Gap shu mavzuga burilgani uchun beixtiyor tarzda suhbatlashayotgan edi. Shunga qaramay, Asadbekning gumonida jon bor. U ham jannat harom qilingan bandalardan edi. Taomdan so'ng Asadbek to'yga aytib kelganini bildirdi. Abdurahmon tabib yoshlar haqiga duo qilgach, bir ko'rib qo'yarmikinsiz deb kuyov bolani ham boshlab kelgandim. Sal tobi kelishmayroq turibdi, dedi. Tabib Abdulhamidning bilak tomirini ushlab ko'zlariga tikildi. Keyin kaftidagi chiziqlarni silab-silab nimanidir o'qiganday bo'ldi-da, "Men bir dori tayyorlab beraman", deb gapni qisqa qildi. Asadbek nima bo'libdi, qanaqa kasal deb so'rashdan o'zini tiyib, "Tilla tangani olib kelganman", dedi. "Bu muolajaga tilla tanga lozim emas", Abdurahmon tabib Asadbekning o'zini ham ko'rib qo'yib, "Siz dorilarni yarimlatmay ichishdan to'xtabsiz. Shundaymi?" deb so'radi. Ish bilan bo'lib Asadbek o'zini oqlamoqchi bo'ldi. Tabibning aytganini qilmaydigan odam tabibga uchramagani ma'qul. Siz o'zingizni yaxshi his qilib, batamom tuzaldim degan xulosaga kelgansiz. Kasalning ildizi qurumagan, payt poylab yotibdi. Bugun bo'lmasa ertaga siquvga olishi mumkin. Namoz vaqti bo'lgani uchun ikki qariya qo'shni xonaga chiqishdi. Abdurahmon tabib ibodatdan so'ng joy namozdan jilishga shoshilmay Muhiddin otaga qaradi. Yodingizda bo'lsa, xuddi shu yerda o'tirib, inimizdagi ruh xastaligining chekinmog'iga umid qilib edik. Umidimiz sarob bo'lib chiqibdi. Inimiz zulmni avvalgidan kuchliroq holda kasb qilibdilar. Ojiz iymonlari yanada ojizlashibdi, dedi. Muhiddin ota darrov javob bermadi. To'palonchi farzandini deb muallimdan tanbih eshitgan ota misol boshini quyi egdi. Zamon bularning tilini ham, dilini ham tosh qilib qo'ygan, na iloj. Har holda Allohdan umidimiz bor. Alloh noumid qilmasin. Men kuyov bolamizga dori tayyorlab beraman. Ammo otasi bilmasin. Sizga ma'lum bo'lsa kifoya. Yigitimizdagi xastalik ne ekanini aniq bila olmadim. Menga noma'lum bir xastalikdan aqlim lol. Nimadir uning yuragini yalab ado qilay debdi. Ish qilib yanglishayotgan bo'lay. Folbinlikdan Alloh asrasin. Yigitimiz ko'pga borolmaydigan ko'rinadir. Bu xunuk xabar Muhiddin otaning a'zoyi badanini muzlatib yubordi. Tili gapga aylanmay tabibga qarab qoldi. Taqdir, adashmayapsizmi? Ayting, jon taqdirim, ayting, adashdim deng, bolaning umri uzoq bo'ladi deng. Muhiddin otaning iltijo bilan boqayotgan ko'zlarida shunday ma'nolar zohir edi. Ular mehmonxonaga qaytishganda Muhiddin ota Asadbekka ham, Abdulhamidga ham qaray olmadi. Uning ruhidagi tushkunlikni Asadbek sezdi. Tabib dori tayyorlash uchun chiqqanida ota, "Nima bo'ldi, tobingiz qochdimi?" deb so'radi. Muhiddin ota unga javoban, "Sal toliqibman, botam", deb qo'ya qoldi. Abdurahmon tabib tunda yo'l yurmoqlikning xosiyatsiz ekanini, dovonni qalin qor bosganini urukach qilib, ularning qaytishlariga izn bermadi. O'rin solinib yotishga hozirlanganlarida Abdurahmon tabib Asadbekni qo'shni xonaga chorladi. Muhiddin ota bolaning ahvolini yashirmaslikka qaror qildimi deb o'ylab Asadbekni xavotir nazari bilan kuzatdi. Uning tashvishi o'rinsiz edi. Tabib Asadbekni mutlaqo boshqa bir sabab bilan chorlagandi. "Dev akaning hujrasi esingizdami?" deb gap boshladi tabib. "Hali o'sha yerdan kelayotgandim. Dev akaning vafotidan keyin qishloqdagilar hujrani buzib tashlaylik deyishdi. Men go'ri sovumay turib buzmaylik devdim. Har bir joyning bir yaxshisi, bir yomoni bo'ladi. Bizdan bir yomon chiqib, kalla kesarlikni kasb qilib olgan edi. Qaysi bir yili qamalib ketuvdi. Otuvga hukm bo'ldi deb ham eshituvdik. Otilmabdi, tirik ekan. Bir hafta ilgari qishloqda ko'rinib qoldi. Kecha o'ziga o'xshagan yana 3-4tasi paydo bo'lib, dev akaning hujrasini makon tutishibdi. Ko'nglim yomonlikni sezib, o'sha yerga bordim. Nashani chekib, aroqni ichib yotishibdi.
qamoqdan qochishgan desam, qo'rqib berkinish harakatlari yo'q. Abdurahmon tabibning xavotirli gaplarini eshitib Asadbek Zelixonni esladi. O'tgan yili Farg'onada fojialar boshlanmay turib, u ham tabib kabi xavotirli gumoni bilan unga murojaat etgan edi. Bu yil yana qaytariladiganmi bu fojia? Buning tepasida kim turibdi? Maqsadi nima? Asadbek jon talvasasidagi jamiyatning siyosatini tahlil qilmoqqa, makr hiylalarini kashf etmoqqa ojiz edi. Shu sababli Abdurahmon tabibga ham dard bo'la olmadi, tayinli gap ham ayta olmadi. Abdusamad so'ng Abdulhamid dunyoga kelishganida Manzuraning, Asadbekning qalblarida orzu umidlar ham tug'ilgan edi. Bu olamda hisobsiz, o'lchovsiz narsalar ko'p. Shulardan biri ota-onaning farzandi baxti saodatiga xos orzulardir. Barcha ota-onalar kabi Manzura bilan Asadbek go'daklarni qanday avaylab voyaga yetkazsalar, orzu umidlarini ham yillar mobaynida shunday ehtiyot qildilar. Ularning yetisha olmagan orzularga ko'ra ushalganlari ko'proq edi. Uzoq vaqt kutilgan nikoh bazmiga yetishganlari shular sirasidan bo'ldi. Bir kun oldin Surikoning bobosi va'da qilgan sovg'a yetib keldi. Zulikdek ikki ot ko'rganlarning xushini olayozdi. Hatto otlarni ko'rganda ko'z oldiga faqat qazi keluvchi kesakpolvon ham bu go'zallik oldida lol qoldi. Mardonavor gurji yigitlarining ust boshi ham ajab tovur edi. Mamatbey Xongireyning sovg'asi, qiniga oltin suvi yuritilib, yoqutlar bilan bezatilgan ikki xanjarni tortiq qildi. Ertalab esa Asadbekning uyi qarshisidagi yo'l chetida kesakpolvonning sovg'asi ikkita oppoq jiguli paydo bo'ldi. Xursandchilik bilan o'tishi lozim bo'lgan kun biroz tashvish bilan boshlandi. Nonushtada Abdulhamid ko'rinmagach, Manzura uning yotog'iga kirib chiqdi-da, o'g'lining yana isitmalayotganini eriga ma'lum qildi. Manzuraning doktor chaqiraylik degan gapiga Asadbek shoshilmay tur deb javob qildi. U tabibning dorisi kasalni bir qo'zitib oladi. Isitma shu dorining em bo'layotganidan nishonadir. Bugun tabibning o'zi kelib qolar deb o'yladi. Peshinga qadar ko'zlari yo'lda bo'ldi. Ikki marta Muhiddin otaga birodaringizdan darak yo'g'a deb qo'ydi. Peshinda darvozadan ancha narida eskigina Moskvich to'xtab, undan oxori to'kilgan kiyimli bir kishi tushib, orqa o'rindiqdan kattagina tugun oldi. Yumush bilan ko'chaga chiqqan Jamshid mashinaning tartib raqamiga qarab, Abdurahmon tabib kelibdi deb o'ylab iziga qaytdi-yu, bu yangilikdan hojasini ogoh qildi. Asadbek shoshilib ko'chaga chiqqanida tugun ko'targan mehmon darvozaga yaqin kelib qolgan edi. Asadbek uni tabibnikida ko'rgan, hamisha otlar bilan ovora bo'lgani uchun uni ot boqar deb o'ylagan edi. Mehmon tugunni Jamshidga berib, o'zi Asadbek bilan qo'sh qo'llab so'rashdi-da, to'ylar qulluq bo'lsin deb qo'ydi. Abdurahmon aka qanilar deb so'radi Asadbek Moskvichga qarab olib. Pochcham uzrlarini aytib yubordilar. Qishlog'imiz biroz notinchga o'xshab qoldi. Tashlab kelaverishga ko'ngillari bo'lmadi. Bu gapni eshitib Jamshid nima bo'lgan ekan degan savol nazari bilan hojasiga qaradi. Abdurahmon tabibning xavotirli gaplarini eslagan Asadbek bu qarashni javobsiz qoldirdi-da, mehmonni ichkariga taklif etdi. Sel kabi oqib kelayotgan qimmatbaho sovg'alar orasida tabib yuborgan mayda qaviq, 2 ton qiyiq, doppi, 2 kiyimli xonatlas g'aribgina ko'rinardi. Shuning uchun ham tavonxonadagi xotinlar tugunning bir uchini ochib ko'rishdi-yu, kim olib keldi deb so'rab o'tirmasdan bir burchakka qo'yishdi. Abdurahmon tabibning qaynisi bu hashamatli uyda, shohona dasturxon atrofidagi dimog'dor odamlar orasida o'zini begona his qildimi yo chindan ham shoshqich ravishda iziga qaytmog'i lozimmidi, har holda bir piyola choydan iborat ziyofatdan qoniqib o'rnidan turdi. Unga birov "Nega turdingiz?" demadi. Bundan uning ko'ngli biroz cho'ksa-da, to'ychilikda aybi yo'q. Tanimaganni siylamas deb o'zini o'zi ovutdi. Ko'chaga chiqqanida masjiddan qaytayotgan Muhiddin ota bilan Jalilni ko'rib, tanishlarim ham bor ekan-ku deb ko'ngil chirog'i yorishdi. Jalil tabibning uzrini eshitib bo'lgach, "Siz qayoqqa otlandingiz?" deb so'radi. Shomga qadar dovondan o'tib olishni niyat qilgan mehmonning uzri qabul bo'lmadi. Jalil uni qochib ketishiga yo'l qo'ymaydiganday bilagidan ushlab ichkari boshladi. Hovliga kirgach, xizmatda yurgan Jamshidni chaqirib, "Mehmon senlarga xor bo'ldimi?" deb koyidida, shipon yoniga qo'yilgan ixcham so'riga qarab yurdi. "So'ng shotirlaringni bittasiga ayt, faqat bizga qarasin. Ha deb to'yganlaringni atrofida girdikapalak bo'lavermalaring," deb buyurdi. Bir kosadan manpar ichilgach, mehmon qaytmog'i zarurligini aytib, duoga qo'l ochdi. Muhiddin ota hovlining o'zida xayrlashdi. Jalil uni to mashinaga qadar kuzatib bordi. Mehmon mashinasiga o'tirib, eshikni yopishga shoshilmadi. "Pochchamning bir topshiriqlarini bajara olmadim. Agar malol olmasangiz, shu xizmatni o'zingiz uddalab qo'ya qolsangiz," dedi. "Tortinmay aytavering, qanaqa xizmat?"
Pochcham kuyovlarga atab ton tiktirgan edilar. O'zing yelkalariga tashlab, xayrli xos duoyimni yetkaz. Alloh ularni yomon shamollardan asrasin devdilar. Jalil topshiriqni bajarishga va'da bergach, mehmon iziga qaytdi. Jalil esa hovliga qaytib Jamshidni chaqirdi-da, "Kuyov to'ralar qani?" deb so'radi. "Sochlarini taratgani sartaroshga chiqib ketishuvdi," dedi Jamshid. "Hozir kelib qolishadi." "Sochni uyda tarasa bo'lmas ekanmi?" deb to'ng'illadi Jalil. "Tarashda ham tarash bor-da, yuvadi, quritadi. Burunlaring og'sa ham birovga artirlaring. Haligi mehmon ton olib kelgan ekan. Qayerga qo'yding?" Jamshid tovonxonaga berudim degach, Jalil o'sha tomon yurdi. Burchakka tashlab qo'yilgan tugunni olib, xotinlarga "Senlar ham nazarga ilmadilaringmi? Senlarga faqat tillayu javohir bo'lsa", deb 2-3 og'iz shirin so'z aytib chiqib, Muhiddin otaning yoniga o'tirdi. Darvozaxonada kuyov bolalar ko'ringach, o'rnidan turib ularni chaqirdi-da, tugunni yechib tonlardan birini oldi. "Qani, qiblaga qarab turib kiychi", dedi avval Abdusamatni chorlab. Keyin Abdulhamidni chaqirib, oqargan yuziga qaradi-da, peshonasiga kaftini qo'yib, boshini chayqadi. "Istimang bor-ku, bolam. Yana kostyumda yurishingni qara." Abdulhamid tonga yelkasini tutgan edi, Jalil amakisidan dakka eshitdi. "Betahorat odam tonni yelkiga tashlab yuradi. Kiyib ol, yechma. Bu tabarruk ton. Senlarni yomon shamollardan asrasin deb tabib bobolaring berib yuboribdi. Senlar ham tabarruk insonni yoshlariga yetlaring, iymonli, e'tiqodli bo'llaring." Duodan so'ng uyga kirib ketayotgan Abdusamad tonini yechgan edi, Jalildan baloga qoldi. Jalil turgan yerida hammaga eshitarli qilib baqirdi. "Tabarruk degan narsaga fahm farosatlaring yetadimi? Senlarning beo'xshov zar choponlaringdan bu ton 1000 marta afzal." Asadbek oshnasining tanobini sal tortib qo'yish maqsadida unga yaqinlashib, "Qo'y endi, yoshlarning didi boshqa", dedi-yu, u ham baloga qoldi. "Bollaringni o'zingga o'xshatma. Sen tilla bahosidan qimmat toyonalarga mahliyo bo'lyapsan. Xolis niyatda berilyaptimi bu toyonalar? Buni hech o'ylaysanmi? Minnatli narsadan qo'rqmaysanmi?" Asadbek, "Bo'ldi, bo'ldi, seniki ma'qul", deb nari ketishdan o'zga chorasi qolmadi. Manzura xavotirlanavergach, vrach chaqirtirildi. Manzura kechasi o'g'lining istima otashida alaqsiraganidan bexabar edi. Shunday bo'lsa-da, kelinining ko'zlaridagi istirobni ko'rib, ahvol yaxshi tomonga o'zgarmayotganidan siqildi. Vrach Abdulhamidni ko'rayotganida Asadbek ayollarni chiqarib yubordi. "Qimirlamay yotishlari kerak." Vrach shu xulosani aytdi-yu, "Bu mumkinmi?" degandek Asadbekka qarab oldi. "Buning iloji yo'q", dedi Asadbek. "Dorining kuchi bilan istima sal arigandek bo'ladi, lekin yana ko'tarilaveradi", dedi vrach. "Siz ketmang, shu yerda qoling. 2-3 soat kelinning yonida o'tirmasa bo'lmaydi." Abdulhamid otasini tashvishdan qutqarish maqsadida, "Ada, xavotirlanmang, ahvolim uncha yomon emas, o'rnimdan turaman", dedi. Uning gapi Asadbekka dalda bo'lib hovliga chiqdi. Abdusamad onasiga o'xshash bo'shashganroq. Abdulhamid esa otasi kabi irodasi mustahkam yigit edi. Karnay surnay ovozlari yangragach, u akasi va kuyov jo'ralari hamrohligida nikoh bazmi bo'ladigan restoranga borib mehmonlarni qarshiladi. Kelinlar mashinadan tushayotganida hamma kuyovlarning qanday qarshilashlari, kelinlarning oyoqlarini bosib qo'yishlarini kutib qiziqib qarardi. Manzura bilan Asadbekning ko'zlari esa asosan Abdulhamidda edi. Kelinlar mashinadan tushib, kuyovlar uzatgan benazir guldastalarni olib, tanlaganlari yonida to'yxona sari odimlashgach, kesakpolvon paydo bo'lib o'yinga tusha ketdi. Kimdir buni qadrdon do'stining quvonchi ifodasi deb qabul qildi. Boshqa kimdir kayfi oshib qoldimi deb o'yladi. Ba'zilarining esa insasi qotdi. Asadbek bu holatni g'ashlik bilan kuzata turib, ancha vaqt ilgari ko'rgan tushini eslab, yuragi qalqib ketdi. Tobut oldida karnay surnay, baka-bakabum avjida. Tobut ichida kafanlangan Asadbek, oldinda esa to'n kiyib belini bog'lagan kesakpolvon yer tepinib o'ynab boryapti. "Hoy ahmoq", dedi kafanlangan Asadbek. "Bel bog'lagan odam ham tobut oldida o'ynaydimi?" Kesakpolvon qah-qah otib kuladi. "To'y bo'lganidan keyin o'ynayman-da. Bizga to'y, senga esa aza." Ko'rinmas barmoqlar Asadbekning tamog'idan bo'g'di. Yonidagi Jamshidga qarab, "Ol uni", deb ishora qildi. Jamshid ildan borib, kesakpolvonning qulog'iga "Bek akam chaqiryaptilar", deb shivirladi. Kesakpolvon cheksiz chegarasiz shodon odam ko'rinishida Asadbekka ro'para bo'ldi. Asadbek sir boy bermaslik uchun, "Mamatbeyni yaxshi joyga o'tkazdingmi? Xabar olib tur", dedi. O'yinim Asadga yoqmadi degan fikrdan yiroq kesakpolvon ichkari kirib ketdi. Kelin-kuyovlarning izidan kelayotgan chuvrindining xotinini Asadbek to'xtatdi-da,
Kelganing uchun rahmat, dedi. O'g'illaringni to'yini xuddi shu yerda bundan ham afzalroq qilib o'tkazamiz. Chuvrindining xotini titroq lablari bilan rahmat deb qo'yib, boshqa so'z aytmay xotirlar oqimida ichkariga qarab yurdi. Nikoh bazmidan sal oldinroq yetib kelgan Iliko uzoq o'tirmadi. Asadbekni ranjitmaslik uchun ketishi sababini yashirmay aytdi. To'yda xunuk xabar aytish yaxshi emas, lekin sen bizga begona emassan. Ertaga bobomni so'nggi yo'lga kuzatishim kerak. Asadbek beixtiyor ravishda uni bag'riga bosdi. Ruhi tushkun qariyaning so'nggi gaplarini esladi. Ilikoni kuzatib ichkari kirganida kesakpolvon chap qo'lida mikrofon, o'ng qo'lida ikkita mashina kalitlarini ko'z-ko'z qilib ushlaganicha do'sti Asadbek shaniga maqtovlar yog'dirardi. Maqtovlar yakun topib, mashinalarning kalitlari kuyovlar qo'liga topshirilgach, kesakpolvon mashoqlarga chal deb ishora qilib yana o'yinga tushib ketdi. Asadbek ensasi qotsa ham o'ziga tikilib turgan o'nlab nigohlarni his qilib o'rtaga tushdi. Shu paytgacha qilmagan ishini qildi. Kesakpolvonning ustidan pul sochdi. To'y bazmi avjiga chiqqanida Jamshid Asadbekka yaqinlashib. Bek aka, Hamid charchadi. Kuyov kerilarga javob berishsinmi? Deb so'radi. Jamshid aytmasa ham Asadbek dam-badam o'g'liga qarab uning xolsizlanayotganini sezib turardi. Hech kim bilmasin. Avval kelin yangasi bilan sekin chiqishsin. Ketidan Hamidni o'zing olib chiq. Samad o'tiraversin, dedi. Keyin tayinladi. Kennaying ergashmasin, mehmonlarga qarasin. Biz borguncha doktor Hamidning yonidan jilmasin. Asadbek aytganday bo'ldi. Ularning chiqib ketishganini birov bildi, birov e'tibor bermadi. Nima voqea yuz berganini Mamat beygina sezdi. Sezdi-yu, mamnunlik bilan kulimsirab qo'yib, kesakpolvonni chaqirdi-da cho'qishtirib ichdi. Shu onda Asadbekning nigohi o'ziga qadalib turganini esa bilmadi. Abdulhamidning xastaligi Manzura bilan Asadbek uchun bir tashvish bo'lsa, Zaynabning nikoh bazmiga kelmagani tashvish ustiga noxushlik edi. Asadbek bazm boshlangunga qadar ham qizining kelib qolishiga umid qilib, yo'lga qarab-qarab qo'ydi. Kesakpolvon mardoni o'ldirilganidan keyin qizing o'zingga o'xshaydi deganida Asadbek achchiqlangan edi. Qizining o'zi kabi o'jar, cho'rt kesarligiga mana endi ishondi. Elchinni to'yga olib borish taklifi rad etilganini Manzura yumshoqlik bilan tushuntirsa-da, Zaynab otasining maqsadini angladi va o'zining aytganidan qaytmadi. Bazmda ishtirok etmaslikka uzil-kesil ahd qilib, sartaroshxonaga otlangan akalari bilan ko'chaga chiqdi-da, kasalxonaga qarab ketdi. Jalil sochlarini tarattirib kelgan kuyov to'ralarga to'n kiygizayotgan paytda Zaynab kasalxonaning mashinasida erini uyiga olib kelgan edi. Qo'shnilar yordamida Zambildagi bemor yangi aravachaga o'tkazilgach, mehmonxonaga kirdilar. Mehmonxonadagi yasatilgi dasturxonni ko'rgan elchin qaynotasi kelmasa ham qaynonasining kelib qolishiga umid qildi. Zaynab choy damlab eriga quyib uzatdi-da, ayvonga chiqib onasiga qo'ng'iroq qildi. Qizining bu ishidan hayratga tushgan Manzura, "Voy qizimi, bugun shartmidi a?" deyishdan boshqa gap ayta olmadi. Insofga kirib qolarmikinlar degan umidda Asadbekka to'g'risini aytdi. Asadbek bu xabarni eshitib qoshlarini chimirib qo'ydi. "Mayli, kuyovni to'yga olib kelinglar," demadi. Zaynabning ko'rinmay qolganidan eng avvalo kelinlar xavotirlanishdi. Ularning "Zaynab bonu nechuk ko'rinmaydilar?" degan savollariga eri og'irlashib qolibdi deb ichida tavba ham qilib qo'ydi. Yolg'onni Xudo kechirsin. To'ydan bexabar elchin qaynonasining kelmaganiga ajablandi. Bugun ertalab ham kasalxonadan chiqish haqida gap yo'q edi. Zaynab javob tegdi ketamiz deb kulimsiragan bo'lsa ham, elchin uning yuziga soya tashlayotgan tashvish bulutini sezdi. Vaqt o'tib kun botganda ham er-xotin yolg'iz o'tirardilar. Tilsiz, harakatsiz qoladi deb tashxis qo'yilgan elchin vrachning kutganlarini puchga chiqarsa-da, hali bemalol gaplashib o'tirish darajasiga yetmagan edi. Tili birro bo'lgani bilan nimalarni gaplashib o'tirardi. Mening tirik qolishim sening kamronlig'ingmi yo baxtsizligingmi deb so'raydimi? Otang mening o'lishimni istagan edi. Tirik qolishim xonadoning uchun baxtsizlikdir. Umuman o'lsam nimani yo'qotardim? Tirik qolib nima yutdim? Sen meni jiyanlarimdan tortib olding hisob. Birga yashab xushbaxt bo'lishimizga ishonasanmi? Dermidi? Bu gaplar tilga ko'chmasa ham ko'z qarashlarida zohir edi. Zaynab erining tuyg'ularini to'la bo'lmasa-da his etardi. Go'yo o'sha mash'um voqea yuz bermagandek, go'yo qalbida intiqom cho'g'i yo'qdek. Go'yo chalajonga aylangan bu odamni azal-azaldan yaxshi ko'radigan baxtiyor juvondek ko'rsatishga urinardi. Elchin esa baxtiyorlik niqobi ortidagi tog'dek dardni
qalb ko'zi bilan ko'rib turardi. Bu nozik jism, bu dard tog'ini ko'tarib turishga yana qancha chidarkin deb chamalardi. U qoradori balosidan qutulishga kuch topgan juvonning bu dard tog'iga chidashgina emas, uning yiqishga ham qodir ekanini xayoliga ham keltirmas edi. Elchin Zaynabni oddiy ayollardan deb bilib, uning iroda kuchini hisobga olmayotgandi. Balki boshqa ayollar dard oldida egilib qolarlar, lekin Asadbekning qizi egilmas, dardga yengilmas. Zaynab laganchaga ikki kishilik taom suzib kirgach, elchin: "Oying kelmaydilarmi?" deb so'radi. Zaynab kelishlari kerakmidi degan savol nazari bilan javob qaytardi. Erining bu unsiz javobdan qoniqmaganini bilib, "Qarindoshimiznikida to'y," deb izoh berdi. "Sen nega bormading? Men ertaga chiqsam ham bo'laverardi," dedi elchin. Zaynab undan ko'zlarini olib qochib, "Men ertaga borsam ham bo'ladi," dedi. Taomdan so'ng televizor ko'rishdi. Har ikkovining ko'zlari tomoshada bo'lsa-da, xayollari boshqa yerlarda sarsari kezardi. Akalari bilan kelinoyilarning baxtiyor chehralari Zaynabning ko'zi oldidan nari ketmadi. "Xudo baxt beraman desa beraverarkanda," deb o'yladi u. Bu qizlar dunyoning narigi chetida edi. Shunda ham xohlaganlariga yetishdi. Meniki shunday yonginamda edi. Zaynabning taqdiriga dil maqsudiga yetolmaslik yozilgan ekan. Na iloj qilsin. Noumidlik yomon, dunyo umid bilan qoyimdir deyishadi. Zaynab dardni umid bilan yengishga urinardi. Lekin qurigan umid daraxti qayta gullashi mumkinmikan? Bu g'am manzilida unga nelar qolmish yana? Zaynabning yuragida yaralangan surur bu savolga javob topa olmay ingradi. Televizordagi tomosha tamom bo'lib, qo'shiq boshlanganida Zaynab oshxonada edi. Mayus ohang diqqatini tortib, so'zlariga quloq tutdi. "Sho'rpishona ishqni toliga yo'yib, jimgina taqdirga berganimda tan, ishonchu sevgingni qo'limga qo'yib, dovdir hayotimga kirib kelding sen." Zaynabning ko'z oldiga Jamshid kelib, beixtiyor titrab, qo'lidagi likopchani tushirib yubordi. Likopcha tushdi-yu, lekin negadir sinmadi. Singanida kelgan balo qazo shunga ursin deb qo'yardi. Endi balo qazo nimaga uradi? Elchining ko'zlari televizorga qadalgan bo'lsa-da, xayoli to'zonli shamol singari tentirardi. U Zaynabni g'amga solgan edi. Endi g'am uning o'zini yeyarmi? Yeb-yeb ado etarmi? Kasalxonada ekanida vrach yuragi ustiga kaftini qo'yib, barmoqlari bilan urib-urib qo'yardi. Xuddi birovning eshigini taqillatayotgandek bo'lardi. Uning qalb darvozasi ochilsa, nimalarni ko'rmoq mumkin? Zulumat va o'limdan bo'lak yana ne qolgan bu yurakda? Zaynabning qo'lidagi likopcha tushgan paytda elchin ham qo'shiqni diqqat bilan eshitayotgandi. Uni ajablantirgan narsa, Anvar jinnixonada o'zini osmay turib shu she'rni yozgan. Qog'ozning bir chetiga esa "Dardli do'stimga bedard Anvardan estalik" deb imzo chekib bergan edi. Elchin ancha paytgacha ohang izlab, o'zicha xirgoyi qilib yurdi. Anvarning akasi uning daftarda qolgan she'rlarni gazetaga olib borgan. Bu qo'shiqqa asos bo'lgan she'r ham e'lon qilingan edi. Elchinni hayratga solgan narsa qo'shiqning so'zlari emas, balki aynan u xirgoyi qilgan kuyning yangrayotgani edi. Bu qo'shiqni o'zidan boshqa hech kim eshitmagan edi. Hatto Zaynab ham. "Inongil, bu sevgi emasdi aslo. Aldanib o'rtangan dard edi, biroq yolg'iz sendan, yolg'iz tasalli, sevinch, yolg'iz sendan, yolg'iz bedavo, alam. Axir senla birga bo'la olmasman hech, axir seni tashlab keta olmasman ham. Yolg'iz osmondandir yupanch tasallo." Oshxonadan qaytgan Zaynab erining charchaganini sezib, aravachani kravat yoniga olib keldi. Kech kirib qolgani uchun qo'shnilarni chaqirishga iymandi. Elchin uning bo'yniga osilgan holda surila-surila kravatiga o'tdi. Yostiqqa bosh qo'yayotgan damda ko'zlari namlandi. U shu topda yuragining yorilib ketishini istardi. Juda-juda istardi. 22. bob. Dunyoda million o'g'ri bo'lsa, birining uslubi boshqasinikidan farq qiladi. Xongireyning esa o'g'irlik, bosqinchilik uslubidan tashqari yana bir qilig'i ortiqcha. Yolg'on gapirish bo'yicha u jamiki o'g'rilarni dog'da qoldirishi mumkin edi. Kattalar qamoqxonasiga tushgan Aftondil hali Xongirey laqabini olmasdan ancha ilgari ustozi Zelixonning diqqatini aynan shu odati bilan tortgan edi. Zelixon vaqtida ishonarli yolg'onni to'qib, yov changalidan qutulib ketishni o'g'rining fazilati deb bilardi. Keyinchalik Zelixon shogirdidagi bu fazilatning keragidan ortiq ekanini sezib, ko'p tanbih bergan edi.
Hatto bir kuni xov bola, sen shaytonni dodo qoldirib, bir martagina rost gapirsang-chi degandi. Ba'zilar yolg'oniga boshqalarni ishontirish uchun ko'p o'ylashadi, turli bahonalarni izlashadi. Xongira esa bu bosh og'riqlardan xoli. Tili hech qachon yolg'on gapga muhtoj bo'lmaydi. Markaziy bank xodimining qaynonasiga "Men o'ynashingdan bo'lgan o'g'lingman" degan Xongirey bu gapimga ishonadimi yo yo'qmi deb o'ylab ham ko'rmagandi. Chunki xotinning ishonish yoki ishonmasligi u uchun mutlaqo farqsiz. Unga muhimi xotinning boshi qotadi. Asadbekka otasining vasiyatini bajarish uchun Polshaga ketayotganini aytganida ham yolg'onim fosh bo'lsa-chi degan o'yi yo'q edi. U Polshaga otasining vasiyatini bajarish uchun ketyaptimi? Rostdan ham amakisi Krakovda halok bo'lganmi? Bularni bilish Asadbek uchun ham farqsiz edi. Shu sababli Xongireyning safar haqidagi gapiga uncha e'tibor bermagandi. Xongireyning nima uchun aynan Krakovga borishini u keyinroq o'ylab qoladi. Xongirey Shaxovskidagi qarorgohida birodarlarini ziyofat qilgan kuni o'zi kutmagan holda qarmog'iga tilla baliq ilinib qolgan edi. Yarim tunga qadar davom etgan ziyofat poyoniga yetib, mehmonlar tarqalgach, yaqinda jinni degan tashxis bilan qamoqdan chiqib kelgan birodari ketishga shoshilmadi. O'z otasini chavaqlab tashlagani uchun Gamlet laqabini olgan bu mehmon qolishining sababini darrov aytmadi. Maishatni tongga qadar davom ettirib charchagan Xongirey endi dam olamiz degach, Gamlet mudoaga ko'chdi. "Sen qoradoriga astoydil aralashibsan", dedi u. "Hozir eng to'g'ri yo'l shu. Bir qo'ling Krasnoyarga, bir qo'ling Lvovga borgani yaxshi. Lekin qulochni yana ham cho'zishing mumkin. Lvovdagilarning narangini bilasanmi?" "Ha", dedi Xongirey. "Polsha bilan Vengriyaga oshirib sotishadi." "Bilar ekansan. Ular Polshadan men qamoqdaligimda vaqtincha foydalanishdi. Endi u yoqqa borishsa, o'lim topishadi. Men yaqinda Kanadaga ko'chib ketaman. Agar kelisha olsak, senga Polshani beraman. Yana qoradorning behisob xazinasi ham bor. Uni ham senga topshirgim kelyapti. Kelisha olsak bas." Bu taklifdan so'ng uyqu ham o'chdi. Charchoq ham unutilib, shartlar, narx va navolar kelishilgach, birgalashib Polshaga borishga ahdlashishdi. Asadbekning to'yidan bir kun avval Xongirey Gamlet bilan birga Varshavaga yetib kelgan, 2 kundan keyin esa Krakov yaqinidagi saroymonand uyda muzokarani boshlab yuborgan edilar. Gamlet pan Lyubomirskiy deb tanishtirgan odamning yoshini aniqlash mushkul edi. Sirak sochlari, baroq qoshi oppoq oqargan, biroz bukchayib yuruvchi, ammo o'zini tetik tutuvchi bu odamni birov 70 oshgan demasdi. Gamletning aytishicha, urushdan oldin ham nemislar xo'jayinlik qilgan yillarda ham, sovetlar egallab turganida ham pan Lyubomirskiy o'z kasbiga sodiq qolgan noyob odamlardan edi. Turli jamiyatlar, turli qonunlarga bo'yin egmagani uchun ham u o'lmas qashshey degan laqabi bilan mashhur bo'lgandi. Gamlet Xongireyni tanishtirayotgan mahalda maqtov so'zlarga baxillik qilmadi. Pan Lyubomirskiy, o'lmas qashshey, bu maqtovlarni Xongireydan ko'z uzmagan holda tingladi. Uning o'tkir nigohiga hatto Xongireyning chaqchaygan ko'zlari ham dosh bera olmadi. Gamletning maqtovlari o'zining ham joniga tegib, tezroq tugata qol degan ma'noda unga qarab-qarab qo'ydi. "Yangi do'stimiz bizga qancha miqdorda mol yetkazib bera oladi?" deb so'radi Pan Lyubomirskiy Gamletning gaplari poyoniga yetgach. "Buyurtma beruvchi siz, qancha kerak bo'lsa, shuncha olamiz. O'rta Osiyodan oqadigan yo'l shuniki. Xitoyning sun'iy dorilarini Sibir orqali yetkazishi mumkin. Menga sun'iy dori kerak emas. Men yangi do'stimning o'z og'zidan eshitmoqchiman. Birinchi galda 20 kilo yetkazib kela olasanmi?" Xongirey ko'pku deb Gamletga tezgina qarab oldi. Gamlet va'da beraver degan ma'noda o'ng ko'zini salgina qisib qo'ydi. Qariyaning sergak nigohidan bu chetda qolmagan bo'lsa-da tanbih bermay Xongireydan javob kutdi. "Men yaxshi tushunmadim", dedi Xongirey pinagini buzmagan ko'rinishda. "20 kilomi yo 20 tonnami?" Pan Lyubomirskiy Gamlet bilan ko'z urushtirib olib kulimsiradi. "Qanday shartlaringiz bor?" "Shart yo'q, faqat ayrim masalalarni kelishib olish kerak. Birinchisi, molni olishga odamingiz qachon boradi?" "Odamim bormaydi. Men 20 kilo yetkazib kela oladimi deb so'radim." "Odamim borib keladi demadim." "Hisob-kitobchi?" "Hisob-kitob shu yerda bo'ladi. Molni qo'yasiz, pulni olasiz. Xohlang dollarda yoki funt sterlingda yoki markada oling. Istasangiz Shvetsariya bankiga o'tkazamiz." "Ha, shart og'irlik qilyaptimi?" "Bilaman. Bu ish og'ir, lekin shunga yarasha haq to'layman."
Bu yerga kela turib Gamlet shartlashishda juda chuqurlashma, asosiy masala hal etilsa bas, mayda chuydalarga e'tibor qilma deb ogohlantirgan edi. Shunga ko'ra Xongirey gapni cho'zmasdan kelishganining ramzi sifatida o'rnidan turib qo'l uzatdi. Pan Lyubomirskiy yoshi ulug'ligining imtiyozidan foydalanib o'tirgan yerida qo'l uzatdi. Biz Gamlet bilan yaxshi ishladik, dedi u. Siz tomondagi ba'zi odamlar polshalik hamma narsasini sotishi mumkin deb gapirib yurishadi. Polshalik boshqa narsalarni pullasa ham ahdga sadoqatini sotmaydi. Gamlet buni bilardi. Siz ham shu haqiqatni unutmasangiz, ikkalamiz birgalikda uzoq yashaymiz. Ular Krakovda yana 2 kun mehmon bo'lishgach, Moskvaga qaytishdi. Va'dasining birinchi bosqichini bajargan Gamlet ahddagi belgilangan haqqini olgach, ikkinchi bosqichga o'tishdan oldin o'lmas kashini dog'da qoldiraman. Boshqa shaharlar bilan ham o'zim gaplashaman deb o'ylama. U tirik ekan, Krakovdan nariga sen uchun yo'l yo'q deb ogohlantirdi. Moskvadan tez yetib kel degan buyruqni olgan Selim bu chaqiruvdan biroz sarosmaga tushdi. U kesakpolvondan yashirincha eski tanishlari orqali kamroq bo'lsa-da oldi-sotdisini boshlagan edi. Kesakpolvondan maxfiy tutilgan ish u tomonga ma'lum bo'lib qoldimikin degan tashvishli o'y uni Xongireyning huzuriga kirgunicha ham tark etmadi. Ochko'zligi uchun o'zini o'zi la'natlab, bundan buyog'iga halol xizmat qilishga qasam ichib bordi. Qarorgohda emas, Lebediniya Pesniya deb ataluvchi restoranda kutilajagi ham uni anchagina tashvishlantirdi. Taksichi so'rab surishtirib uni manzilga tashlab ketgach, u Lebediniya Pesniya degan yozuvga tikilganicha biroz harakatsiz turdi. So'ng tavakkalchining ishini xudo o'nglaydi degan fikrda pastga olib tushuvchi zinaga oyoq qo'ydi. Katta xonadagi dasturxon atrofida o'tirganlarga bir-bir qarashga botina olmadi. To'rda o'tirgan Xongireyning yonidagi polkovnikni ko'rishi bilan yuragi urushdan naq to'xtaganday bo'ldi. Moskvaga shoshqich chaqirilganining sababini anglab, Xongireyga rahim qiling, jonimni olmang deganday multillab qaradi. Odobli bolalar kirganda salom berishlari kerak, dedi Xongirey uni o'tli nigohi bilan qarshilab. Duduqlanib qolgan Selimning salomiga faqat Mamatbeygina alik olib o'rnidan turdi-da uni Xongireyning ro'parasidagi stulga o'tqazdi. Xongirey xol-ahvol so'ramagani uchun Mamatbey ham indamadi. Selimning qarshisidagi katta qadahga to'ldirib aroq quygach, past ovozda ich deb buyurdi. Selim qadahni yarimlaganda Xongirey: "Polkovnikni tanidingmi?" deb so'radi. Kutilmaganda berilgan bu savoldan Selim qalqib ketib yo'taldi. Labiga sochiqni bosib o'ziga kelgach, "Taniyapman," dedi. Shunday ajoyib qahramon bilan tanishligingni bizga aytmoding. Nega aytmoding, a? Selim bilmadim deganday yerga qaradi. To'g'risini aytaver. Sen buni o'lib ketgan deb o'ylagansan-a? Ha, umuman to'g'ri o'ylagansan. Polkovnik sen tiqib qo'ygan qamoqxonada o'lgan edi. Biz uni tiriltirib olib chiqdik. Buni qaraki, polkovnik seni o'lgan deb yurgan ekan. Sen qanday qilib tirik qolding? Bunga aytib ber. Axir tobutni ochganingda portlab ketuvding-ku. To'g'rimi? Selim aybdor bola kabi yerga qaradi. Tobut portlaganmidi deb so'rayapman. Ha. Sen buni qamatding. Qamoqda o'lib ketadi deb o'ylading. Bu esa tobut minalashtirilganini senga aytmadi. Ikkoving ham g'irrom o'yin qilgansanlar. Birinchi galda sen o'lishing kerak. Nafsi nahaynikidan battar ablah o'lsa, yer ham mazza qiladi. Selim asta qaddini ko'tardi. So'ng stulni surib tashlab, tiz cho'kdi-da jazavaga tushib tavba qila ketdi. Uning bu qilig'i Xongireyga yoqmay, Mamatbeyga qarab qo'ygan edi, u Selimning gardanidan ushlab turg'izib, joyiga o'tqazdi. Xongirey unga nafrat bilan tikildi. Selim uning tilidan o'lim xabarini kutib nafas yutdi. Xongirey uni lol qoldirib hukmini oshkor qilmadi. Gamlet bilan ko'z urishtirib olgach, o'rnidan turdi. Gamlet bu qarashning ma'nosini anglab, qadahini yarimlatgan holda tashlab ketgisi kelmay, bir ko'tarishda bo'shatdi-da, u ham o'rnidan turib mezbonga ergashdi. Ular chiqib ketishgach, endigi taqdiri nima bo'lishini bilolmayotgan Selim polkovnikka qaradi. Polkovnik xumorbosta qila olmaganidan garangmadi, har holda esi og'ib qolgan odam kabi o'tirardi. Selim uni dastlab shu holda ko'rganida yo'q, qora dorisiz tura olmaydigan toifadan ekanini sezgan edi. Xordiq chiqarish maqsadida Qora dengiz sohiliga kelgan Selim mehmonxonaning eng yaxshi, eng qimmatbaho xonasida maishat qilardi. Afg'onistondagi qahramonona xizmatlari uchun ta'til berilgan polkovnik ham sanatoriyadagi davolanishini tugatgach, izga qaytishga shoshilmay, mehmonxonaga joylashib, ayishini surib yurgan edi.
Taqdirning o'yinini qarangki, dahlizning bir tomonidagi eshik Selimniki, ro'parasidagi esa polkovnikniki edi. Ular dastlab ayni shu dahlizda uchrashdilar. Ikkovi ham kun yoyilgan mahalda ayni bir xil yumush bilan tungi mehmon qushchani kuzatgani eshikni ochgan edilar. O'sha kuni peshinda restoranda uchrashdilar. Keyin bir-birlariga ro'para kelganlarida salomlashdilar. Shu zaylda bo'lajak hamkorlikning eshigi qiya ochila boshladi. Bir kuni kechasi polkovnik Selimning eshigini taqillatdi. Ko'zlari kirtayib, bezgak tutganday titrayotgan polkovnikni boshqa odam ko'rsa, bechoraning tobi qochib qolibdi deb o'ylashi mumkin edi. Lekin bunaqa holatlarni ko'p uchratgan Selim uning maqsadini darrov angladi. Polkovnik u damda Selimning qoradori bilan shug'ullanishini bilmas edi. U tunda qoradori ilinchida emas, pul so'rab chiqqandi. Selim yarim tunda pulni nima qilasiz deb o'tirmay so'raganini berdi. Qoradorni shu mehmonxonaning o'zidan topish mumkinligini bilgani uchun ham gapni aylantirmadi. Ertasiga peshinga yaqin polkovnikning eshigini taqillatdi. Ichkaridan javob bo'lavermagach, xonasiga qaytib telefon qildi. Go'shakda polkovnikning uyqusiragan ovozini eshitib. Polkovnik, yaxshi damlarni uyqu bilan o'tkazib yuborish gunoh, eshikni oching, dedi. Polkovnikda biroz karaxtlik sezilsa ham, tundagi ahvoliga nisbatan ancha tetik edi. Bitta olma bilan yarim shisha aroq ko'tarib kirgan Selim qadaqlarni to'ldirib, bittasini so'zsiz, iltifotsiz tarzda ko'tardi. Polkovnik esa qadaqni afsun qilayotganday tikilib turgach, u ham bir ko'tarishda bo'shatdi.